Assalomu alaykum. Efirda jamiyatimiz hayotda sodir bo'layotgan muhim voqealar tafsiloti bilan yangiliklar informatsion dasturi. Studiyada O'g'ilgarak Mirishova. Xorijiy oliy ta'lim muassasalarida to'lov kontrakt asosida o'qiyotgan hamda prezident maktabi bitiruvchi yoshlarga subsidiya beriladi. Yangi O'zbekiston universitetining iqtidorli talabalariga davlat granti berish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Nizomga ko'ra davlat granti Yangi O'zbekiston universitetining bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha kunduzgi ta'lim shaklida tahsil olayotgan talabgorlar uchun ajratiladi. Mamlakatimiz qishloq xo'jaligi bo'yicha ulkan salohiyatga ega. Bozorlarimiz to'kin, xalqimiz rizqi mo'l-ko'l bo'lishdan tortib, eksportdan qo'shimcha daromad topishgacha bo'lgan juda ko'p masalalar shu yo'nalish rivojiga bog'liq. Keyingi yillarda qishloq xo'jaligini isloq qilish va bozor mexanizmlarini joriy etish bo'yicha qator ishlar amalga oshirildi. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, mamlakatimizda tobora rivojlanib borayotgan pillachilik qishloq xo'jaligi sohasining muhim bo'g'inlaridan biriga aylanib borayotgani ham bugun hech kimga sir emas. Joriy yil 2-iyun kuni Ellikqal'a tumani hokimligi majlislar zalida qishloq xo'jaligi sohasida kechiktirib bo'lmaydigan tadbirlarni amalga oshirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Joriy yil 2-iyun kuni Ellikqal'a tumani hokimligi majlislari zalida qishloq xo'jaligi sohasida kechiktirib bo'lmaydigan tadbirlarni amalga oshirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi. Ellikqal'a tumani hokimi Saidamat Avezov raisligida o'tgan yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi o'rinbosari Daryabay Kayipov, Agrosanoat ustidan nazorat qilish inspeksiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi, O'zbekiston savdo-sanoat palatasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi rahbarlari va tumandagi aloqador tashkilotlar boshliqlari, fermer xo'jaliklari rahbarlari, klaster boshliqlari, mas'ul soha vakillari ishtirok qildilar. Yig'ilish kun tartibida qishloq xo'jaligi sohasida kechiktirib bo'lmaydigan tadbirlarni amalga oshirish, qo'zaqator oralarga ishlov berish, g'alla o'rimiga puxta tayyorgarlik ko'rish, pilla mahsulotlarini yetishtirish, dala madaniyati va begona o'tlardan tozalash bo'yicha tegishli topshiriq va tushunchalar, shuningdek, hosilni yetishtirish va hosildorlikni oshirish usullari va muddatlari bo'yicha ham mutaxassislar tomonidan tavsiyalar berildi. Seminarda so'zga chiqqanlar dala dehqonchilik ishlariga jalb qilinadigan texnika va mexanizmlarni tayyorgarligi yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdilar. Shuningdek, seminarda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 28 may kungi g'allani yetishtirish va sotishga bozor tamoyillarini joriy etishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi 226 sonli qarorda belgilab berilgan vazifalar haqida fermer xo'jalik rahbarlariga keng tushuntirishlar berildi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, joriy yil Ellikqal'a tumanida pilla yetishtirish bo'yicha 2840 qutib pilladan 162 tonna hosil yetishtirish rejalashtirilgan bo'lib, Guldursun azamatlari muqobil mashina traktor parki raisi o'ziga belgilab berilgan rejani, ya'ni 14.3 tonna rejani birinchilardan bo'lib bajardi. Shu munosabat bilan yig'ilish yakunida tuman hokimligi tomonidan muqobil mashina traktor parki raisiga qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Xotin-qizlar granti uchun tavsiyanomalarga ariza qabul qilish davom etmoqda. Oila va xotin-qizlar davlat qo'mitasi tavsiyanomasiga ega ehtiyojmand oilalardagi xotin-qizlar uchun oliy ta'lim muassasalariga kirishga qo'shimcha 4% grant ajratildi. Eslatib o'tamiz, tavsiyanoma olishning o'zi talaba bo'lishni anglatmaydi. Biroq tavsiyanoma bilan tanlovda ishtirok etgan xotin-qizlar orasida eng yuqori natija ko'rsatganlar to'plagan ballari ketma-ketligiga ko'ra davlat granti asosida o'qishga qabul qilinadi. Xalqimizda yerni boqsang, yer seni boqadi degan oltinga teng hikmatning yuritilishi bejizga emas. Zotan dehqonchilik bilan shug'ullangan yurtdoshlarimiz borki, ular sabab xalqimiz dasturxoni to'kin, daromadi esa barakali bo'laveradi. Muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan qishloq xo'jaligida meva-sabzavot tizimini rivojlantirish maqsadida Ellikqal'a tumani uzumchilikka ixtisoslashtirildi. Ayni vaqtlarda esa tumanda ushbu sohani yanada rivojlantirish bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bu sohaga esa sohaning tajribali mutaxassislari jalb qilingani bu boradagi ishlarning samarali tashkil etilishiga zamin yaratmoqda. Dasturimizning navbatdagi lavhasi Ellikqal'a tumanida uzumchilik sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha o'tkazilgan ko'rgazmali seminardan tayyorlandi.
Avval xabar qilganimizdek, Ellikqal'a tumanida uzumchilik va bog'dorchilik fermer xo'jaliklari rahbarlari uchun 5 kunlik bepul o'quv seminari tashkil qilingan edi. O'zbekiston Respublikasi alkogol tamaki bozorini tartibga solish hamda vinochilikni rivojlantirish agentligi homiyligida Ellikqal'a tuman hokimligi bilan hamkorlikda uzumchilik o'quv markazi davlat unitar korxonasi tomonidan tashkil qilingan o'quv seminari doirasida ko'rgazmali seminar tashkil qilindi. Seminarda soha mutaxassislari va olimlar Qoraqalpog'iston Respublikasining barcha tumanlaridagi uzumchilikka ixtisoslashtirilgan fermer xo'jaliklari rahbarlari qatnashdilar. Guldursun ovul fuqarolar yig'ini hududidagi uzumchilik fermer xo'jaligi dalasida o'tkazilgan ko'rgazmali seminarda soha mutaxassislari tomonidan uzumchilikda amalga oshiriladigan agrotexnik tadbirlar, kasallik va zarar kunandalarga qarshi kurashish choralarini mustaqil ravishda amalga oshirish bo'yicha tavsiyalar berildi. Mavjud uzumzorlar va serhosil navli uzumzorlar xususida to'xtalib, ayni paytda bog'bonlar oldida turgan mavsum yumushlari, bog'larda amalga oshiriladigan dolzarb vazifalar bo'yicha o'zaro tajriba almashdilar. Bugun Ellikqal'a rayonidagi fermer xo'jaliklarida 100 gacha ixtisoslashgan fermer xo'jaliklarida o'quv seminarlar bo'lib o'tibdi. Bu yerda bir qancha muallimlar o'zining, olimlar o'zining berilgan nelerin tavsiyalarini berib o'tibdi. Hamda bu yerda bir qancha 100 gacha ixtisoslashgan fermer xo'jaliklarining boshliqlari hamda Bag'dosh boshqarma xo'jaliklar rivojlantirish agentligining bo'lim boshlig'i hamda rayondagi barlik bo'lim boshliqlari qatnashib, bu yerda tajriba almashuv, ya'ni o'quvda berilgan nelik ko'nikmalarni ko'rib, bir-birini tajriba almashuv maqsadida shu yerda hozir seminar o'tkazilgan seminarga qatnashib o'tiribdi. Bu o'ylayman, Qoraqalpog'iston Respublikasida 2022 yili, ya'ni 1800 gektar yerga yuzum yig'uvdi rejalashtirilgan. Bugungi kunda mana 800-900 gektardan asalmalar уже yig'ilib bo'lindi. Xudo xolasa yana kuz oylarida to'liq yig'iluv jumlari amalga oshiriladi. Bundan tashqari mana Bag'dosh va Isxona xo'jalik agentligi tomonidan bir qancha ko'chatlar, bularga berilgan tavsiyalar, alsur bir o'nimdan masalan 2-3 hosil olib, ya'ni baqataralarni yig'uv jumlari amalga oshirish bir qancha yordamni berib kelmoqda. Bundan tashqari mana hozir jumlada o'nimlarni realizatsiya qilu, ya'ni ularni bozorlarga, ichki bozorlarga chiqaruv, eksportlarga chiqaruv jumlasi bo'yicha birma-bir suhbatlar o'tkazib, fermer xo'jaliklarini amaliy yordam bilan beriyotmiz. Bundan tashqari Bag'dosh Isxona xo'jalik agentligi tomonidan hamma loyiha va rahbarlarni bu yerga olib kelib, yuzimda qalay agrotexnik tadbirlarni amalga oshiruv, ya'ni ularni qalay foydalanish kerakligini bu tajribani men o'ylayman, hamma rayonlarimizda fermer xo'jaliklarini olib keldik bu yerga, sol birgalikda shu yerda hamma rayonda da shunday yuzimga sektor rivojlantirildi, barlik shunday nelerni amalga oshiruvda amaliy yordam berib yotirim. Seminar davomida uzumchilik sohasi ko'nikmalarini shakllantirish va uning konseptual asoslarini ochib berish, uzumchilikni rivojlantirish va sohaga oid so'nggi farmonlar, uzumchilik fermer xo'jaliklarini agroklasterlarni tashkil etishning huquqiy va tashkiliy asoslarini tushuntirib berish, uzumchilik fermer xo'jaliklari va agroklasterlarni tashkil etishga berilayotgan imtiyozlar va preferensiyalar to'g'risida ma'ruzalar qilindi. Bog' va uzumzorlar barpo etish uchun ajratilgan kreditlar va ularning imtiyozlari to'g'risida ma'lumot berildi. Seminarda qatnashgan Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov, prezidentimizning uzumchilikni rivojlantirish klaster tizimini joriy etish, sohaga ilg'or texnologiyalarni jalb qilishni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi PK5200 sonli qarori ijrosi yuzasidan tumanda amalga oshirilayotgan ishlar haqida gapirib, keyingi yillarda respublikamizda oziq-ovqat ta'minotini mustahkamlash, xalqimizning meva-sabzavot mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini to'la ta'minlash barobarida intensiv bog' va yangi tokzorlar barpo etishga alohida e'tibor berilayotganligi ta'kidlandi. O'quv seminar ishtirokchilarini seminar yakuni bilan tabriklab, seminarni olib borgan soha mutaxassislari va olimlarga Ellikqal'a tuman hokimining tashakkurnomasi topshirildi. O'quv seminari qatnashchilariga maxsus sertifikatlar topshirildi.
O'zbekistonda haj 2022 mavsumi uchun bir nafar ziyoratchiga to'lov miqdori 62 million 900 ming so'm etib belgilandi. Shuningdek, 2022-yilgi mavsumda o'zbekistonlik ziyoratchilar uchun kvotalar miqdori 7200 kishidan 10865 nafarga oshirildi. Har bir davlatning barqaror taraqqiyotini ta'minlashda asosiy poydevor yoshlar va ularning intellektual salohiyati hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan mamlakatimiz aholisining katta qismi zamonaviy bilim va ko'nikmalarga ega yoshlardan iborat ekanini inobatga olgan holda mazkur qatlamning ijtimoiy, iqtisodiy va boshqa sohalardagi manfaatini himoya qilish hamda kuzatilayotgan dolzarb masalalarning nazariy va amaliy jihatdan yechimini topish bugunning muhim vazifasidir. Yosh avlod kelajagi esa hamisha O'zbekiston siyosatining markazida bo'lgan. Bugun yoshlarning kamolati va tarbiyasiga ijobiy ta'sir qiluvchi shart-sharoit yaratish uchun barcha sohada keng ko'lamli islohotlar jadallik bilan olib borilmoqda. Dasturimizning navbatdagi lavhasida bugun Ellikqal'a tumanida yoshlarga qaratilayotgan e'tibor haqida so'z yuritamiz. Bugun mamlakatimizda yoshlarning, ayniqsa mahalla va ovul fuqarolar yig'inidagi uyushgan va uyushmagan yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishda mahalla yoshlar yetakchilari samarali ish olib borishmoqda. Shu bois Ellikqal'a tumanida ham ularning faoliyatiga alohida e'tibor qaratilib kelinmoqda. Xususan Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Avezov joriy yil 2-iyun kuni tumandagi 37 ta ovul va mahallalardagi yoshlar yetakchilari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuvda tumanimiz rahbari Saidamat Avezov yoshlar yetakchilarining faoliyat samaradorligini yanada oshirish, yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish va tashkil qilish bo'yicha o'zining tegishli ko'rsatma va topshiriqlarini berdi. Tizim hozir to'liq shakllandi. U mahalla raislari boshchiligida har mahallada şekillendi mahalleler. Mahalle reisi, hakim yardımcısı, yaşlar yetekçisi, ayol kızlar faalı ve mahalle profilaktik inspektörleri yönetti. 5 kişi demek şu mahallede iş alparadı. Ma'lum ki mamlakatimizda aholisining 30%ini 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar tashkil etadi. Ularning ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi uchun keng sharoit yaratilgan. Shu bilan birga yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazishni tashkil etish dolzarb masala hisoblanadi. Yoshlar qanchalik ma'naviy barkamol bo'lsa, turli yot illatlarga qarshi immunitet ham shunchalik kuchli bo'ladi. Bunda mahallalarda ularga yaratilayotgan sharoit va imkoniyatlar katta ahamiyatga ega. Bugungi uchrashuv ham o'z o'rnida rag'batlantirishlarsiz o'tmadi. Guldursun ovul fuqarolar yig'ini yoshlar yetakchisiga yoshlar bilan ishlashda uyali telefon bilan taqdirlandi hamda mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish uchun barcha yoshlar yetakchilariga 5 tonna sport toplari berildi. Dar haqiqat, prezidentimiz tashabbusi bilan tashkil qilingan yoshlar yetakchilari mahallalarda yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil qilishda munosib ulushlarini qo'shmoqdalar. Hech kim e'tibordan chetda emas, ayniqsa yosh avlod vakillariga qaratilayotgan e'tibor bugun har qachongidan ham dolzarbroqdir. 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan Ellikqal'a tumani mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi vakillari tumanda nogironligi bo'lgan shuningdek uy ta'limidagi bolalarning holidan xabar olib, ularga bayram sovg'alari ulashdilar. Mavzuni navbatdagi lavhamiz orqali davom ettiramiz. Respublikamizning barcha joylarida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni bayram munosabati bilan har bir bolaga mehr e'tibor shiori bilan bolalar ishtirokida turli mazmundagi haftalik tadbirlar, konsert dasturlari, ko'rgazmalar, sport musobaqalari hamda kam ta'minlangan oila bolalari bilan uy sharoitida tarbiyalanayotgan nogironligi bo'lgan bolalarning ahvolidan xabar olinib, bayram quvonchlarini hali hanuz bo'lishilmoqda. Mana shunday tadbir doirasida kuni kecha Ellikqal'a tumani mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Ko'janov va hududdagi mahalla raislari bilan birgalikda Ellikqal'a tumani Abay mahalla fuqarolar yig'inida nogironligi bor uy ta'limidagi bolalarning uylariga borilib, ularning ijtimoiy holidan xabar olindi va bayram sovg'alari
topshirildi. Yurtimizda bolalarga har tomonlama g'amxo'rlik qilish, sog'lom avlodni kamol toptirish uchun zarur bo'lgan barcha sharoit va ma'naviy axloqiy muhitni ta'minlash, o'sib kelayotgan avlod haqida g'amxo'rlik qilish va ularning hayotini yaxshilashga qaratilgan ijtimoiy dasturlar ustuvorligiga ayniqsa katta ahamiyat berib kelinmoqda. Yosh avlod orzusi yo'lida amalga oshirilayotgan barcha ishlar zamirida esa kelajakka, vatan taqdiriga mas'ullik yotadi. Darhaqiqat, bolalar o'z tabassumlari orqali insonlar qalbida hayotga, yashashga bo'lgan qiziqishni uyg'otadilar. Ushbu sovg'alar orqali mutasaddilar bolajonlar quvonchlariga quvonch va sevinchiga sevinch qo'shishdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bolalarga qaratilgan e'tibordan ota-onalar ham o'z o'rnida minnatdor bo'lishdi. Ushbu bolalar ko'zdagi ilmga, sportga bo'lgan qiziqishlari bilan mutasaddilar bolalarning orzu-istaklari haqida suhbatlashishdi. Yurtimiz azal-azaldan bolajon xalq. Yurtimizdagi har bir ota-ona farzandim deb yashaydi. Uning barkamol avlod bo'lib voyaga yetishini, vatan ravnaqiga hissa qo'shishini xohlaydi. Dar haqiqat, farzandlari barkamol, yoshlari bilimdon va vatanparvar bo'lib ulg'ayayotgan davlat qudratli, xalq esa kuchli bo'ladi. Ulam ziyoli bo'lib, xudo xolasa sizlarning yuzlaringiz ziyoli bo'lsin. Qalaring yetsa sizlarga bir qanday nivela bo'lib, sizlar qatag'an ustada bo'lsinlar, bir ne bo'lib yurgan ahvollar. Jag'alig'atdi. Aynan shu kunlarda ko'pchilik fuqarolarimiz vaqtini asosan o'zlari uchun ajratilgan tomorqalarda o'tkazyapti. Agar har bir xonadonda ro'zg'or uchun zarur bo'lgan qishloq xo'jalik mahsulotlari yetishtirilsa, kelgusida bu mahsulotlarga bo'lgan ehtiyojni qondirish, bozorlarda narx-navoning asossiz ravishda oshib ketishining oldini olishda muhim omil hisoblanadi. Ellikqal'a tumanining eng namunali mahallalaridan biri hisoblangan Iftixor mahalla fuqarolar yig'inida bugungi kunda barcha xonadon egalari o'zlari uchun ajratilgan tomorqa yer maydonlariga barcha turdagi zaruriy ko'kat va sabzavotlar, poliz ekinlar ekib oilalari bilan birga ularni parvarishlamoqdalar. Mahallada istiqomat qiluvchi Kamoliddin Davletov va Ulug'bek Davletmuratovlar ham oilasi bilan birga erta bahorda o'z tomorqasiga zaruriy ekinlar ekib, hozirda ularni yaxshi parvarish qilmoqdalar. Ekin ekish uchun ajratilgan yer maydonlariga kartoshka, pomidor, bodring, bulg'or qalampiri, sabzi, piyoz kabi sabzavotlar va qovun tarvuzlarini ekkanlar. Ular pishib yetilgandan keyin bozorga olib chiqadilar. Bu esa albatta oilalarning qo'shimcha daromadiga ega bo'lish uchun katta imkoniyat. Har yili tomorqamizda pishib yetilgan sabzavotlarimizdan anchagina foyda olamiz, deydi biz bilan suhbatda xonadon egalari. Shuning uchun bo'lsa kerak, mehnatkash xalqimiz yerni boqsang yer ham seni boqadi degan purma'no hikmatga amal qilib, dasturxonimiz to'kinligini ta'minlashlari. Darhaqiqat, yerga yaxshi ishlov berib, ekilgan ko'chatlarni yaxshi parvarishlab, yer uchun zarur bo'lgan oziqalarni berib, o'z vaqtida sug'orilib turilsa, har qanday ko'chat ham unib hosil beradi va dasturxonlarimizning to'kinligiga hamda qo'shimcha daromadimizga ega bo'lishimiz uchun imkoniyat yaratiladi. Bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, ushbu Iftixor mahalla fuqarolar yig'inida tomorqadan unumli foydalanayotgan bu kabi xonadon egalari juda ko'plab topiladi. Ularning barchasi bugun dasturxonlari to'kin sochin bo'lishlari uchun tinim bilmay mehnat qilmoqdalar. Bu esa albatta yuqorida aytib o'tganimizdek, aholining oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini ta'minlashda va bozorlarimizda narxlarning oshib ketmasligini oldini olishda eng muhim vazifa hisoblanadi. Bugungi kunda bizning Iftixor mahalla fuqarolar yig'inida 4664 ta aholi yashaydi, 820 xonadon bor. Bizning aslida asosiy mahallamizning shug'ullanadigan ishi dehqonchilik. Dehqonchilik ham dehqonchilik. Dehqonchilik bilan shug'ullanadigan bizda bir qarash ham yerni qoldirmaydilar. Yerni unutib qo'yadilar. Sabzi, piyoz, mahsulotlarni o'zini orqalarini 4-50 kilo bo'yin tumanlarini ham sotadilar. Aydan fuqarolarimizni aslida asosiy daromadlardan birisi shu dehqonchilik. Endi hozir dehqonchilik bilan birga tadbirkorlik ishlarini olib boryapti. Hozirgi kunda tomorqa yerimiz 150 gektardan ortiqqa tashkil etadi. Hozirgi kunda hamma shu tomorqa yerimizning hammasi shu dehqonchilik mahsulotlari asosiy davlatimiz so'rab turgan kartoshka, piyoz, sabzi, pomidor, bodring mana shu narsa ekilgan. Bizda hozir bir sotgan ekilmaydigan yerimiz yo'q. Hammasi ekilib, hammasini aholi foydalanib
Ushbu mahalla ahli mehnatining isbotini tomorqalarda hosilga kirayotgan ekinlar va mevalardan ham ko'rish mumkin. Ovulda istiqomat qiluvchi Xolmurotovlar oilasidagi barcha aka-ukalar va ularning farzandlari, nabiralari barchasi birgalikda tomorqalarda ekib qo'yilgan sabzavotlar va yaratilgan bog'larni kengaytirish rejasi bilan bozorlarga arzon narxlarda sabzavotlarni yetkazib berish harakatidalar. Mahallaning yana ko'plab xonadon egalarida ham o'z tomorqalariga turli xil sabzavotlar ekib, bugungi kunda ularni parvarishlash bilan bandlar. Ushbu ovulda mahalla raisi aytib o'tgandek, bir qarich yerni ham haqiqatda bo'sh ko'rmaysiz. Kunlar isishi bilan ovul ahli yer maydonlariga turli xil ekinlar ekib, ularni bugun yaxshi parvarish qilmoqdalar. Bu esa oilalar uchun sof foyda ko'rish bilan birga bozorlarimizda turli xil noz-ne'matlarning bo'lishini ta'minlaydi albatta. Ayni paytgacha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Efir orqali yana uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.